Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev va yangi biznes g'oyalar bilan yana yangi videomizni boshlaymiz. O'rtoqlar, hozirgi kunda tashqi fasad plitkalarini ishlab chiqarish juda ommaviylashgan. Bu nima sababdan? Chunki daromadi yaxshi. Men sizlarga ko'p aqllilik qilib, nimadir qiling yoki nimadir chiqaring deb aytishimdan sababi, bilasizlarmi? Shunchaki bular tavsiya. Tavsiya. Biz videoni har xil turidan qo'yapmiz. Ishlab chiqarish, stanok nimaki bo'lsa, siz o'zingizga ma'qul kelganini olib foydalanishingiz mumkin. Misol uchun mana shu ishda ham hozirgi kunda bir kuniga 3-400 dollardan ham foyda qilsa bo'ladi. Mana shu g'ishlarni ishlab chiqarishni g'ishni assortimentini qarang, qanchalik ko'p. Mana. Ayni paytda Andijondamiz. Xuddi shunday g'ishlarni sotib olmoqchi bo'lsangiz yoki siz ham shu ishni tashkillamoqchi bo'ladigan bo'lsangiz bizga anjonlik Qobuljon akamiz yana bir bor. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Akamizni taniganimizga qancha Qobuljon aka bir yildan o'tdi. Yo'q, birinchi ko'rishganimizda o'zi 1.5 yil bir yarim yil. 1.5 yil bo'ldi aka. Shundan bir o'zgarishlar, yangiliklar ko'p o'rtoqlar. Mana bu joyda juda ham zo'r yangiliklarni nima deydi, izlanib kashf qilishdi. Mana bu yerda mana sement aralashmagan deyshapti. Hozir video davomida to'liq ma'lumot beramiz o'rtoqlar. Bu ishni boshlasangiz qanaqasiga bir kuniga 3-400 dollardan pul topishingiz mumkin. Videoda raqam chiqadi, o'sha nomerlarga murojaat qilib sotib olishingiz mumkin. Ishlarni oladigan bo'lsangiz, bir kuniga 500 kvadratgacha ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'libdi bu korxona. Va O'rta Osiyoda xudo xolagan bo'lsa, qayerlarda hozir O'zbekistonda deyarli barcha hududlarida, O'zbekistonda, Andijonda, Namanganda, Toshkentda filiallar bor. Filiallar bor. Va qo'shni davlatlarda Qozog'istonda, Bishkekda. Bishkekka yaqinda juda katta sex quryapmiz. Haftani oxirlariga ishga tushadi. Chunki ishchilarimiz yarmi hozir Bishkekda. U yoqda. Yangi korxona ishga tushadi. Yangi korxona ishga tushadi. U yerda ham xuddi shunday ham xolislar ham yo'q bo'ladi. Hamma yo'q chiqadi. Chunki Qozog'istondan kelayotgan, Tojikistondan kelayotganlar Bishkek yoqin ekan, o'sha yerga kelib o'rnashib, o'sha yerdan pomni bu yerda nimani o'rgansa, bu yerda nimani olsa, u yerda ham ashuni olib keta oladi. Tushunarli. Yaxshi bo'lmasa, yana ichkarida qurilish jarayonini ko'rsatib, bir tanishtirib o'tamiz. Mana o'rtoqlar, mana shular qo'shiladigan ranglar ekan. Ya'ni g'ishni rangini chiqishini mana shu narsa kafillar ekan. Bu narsa ham ancha sifatlisi bo'lish kerak va rang bir-biridan o'ynamas kerak. Shunaqa ham qolgan ekan. G'ishlarimiz chiqyapti. Mana unda kichkina joy bo'lsa kifoya. Yana bir martadan, ko'p martadan ko'rsatdik. Vo, bu nech kvadratga mo'ljallangan, Qobuljon aka? Bu asl 140 kvadratli xona. 140 kvadratli. 140 kvadratli xona. Bir sutkada 140 kvadrat g'ishlar bo'ladi. Bu yerda 140 kvadrat. Nariyada yana bundan 3ta qurdik. Kuniga xudo xolisa 500 kvadratni yo'lga qo'yibman. Yo'q aka. Haftaning oxirlariga ishga tushadi. 500 kvadrat toshlarda ustalar ishlayapti. Ha bo'ldi. Qarangda, nech pulga tushadi mana shunday mana 140 kvadratli xonani masalan qilish uchun va nech pul qolib masalan taxminan ketadi shu biznesni masalan shunday obyomda chiqarish uchun 100 kvadrat desak. 1 kvadrat qolibimiz 195 dollar bo'lsa, endi o'zi hisob kitob qilib ishlay oladi. 10 kvadratda 1950 bo'lsa, 100 kvadratda 19,5 ming dollar bo'ladi. 100 kvadratga agar. Uni qanchada pulini chiqarib oladi, qanchada tikkan pullarini o'zini o'rniga qo'yadi, ulardan hammasini hisob-kitob qilib beramiz. Uni ham hisob-kitob qilib chiqaramiz. Qobiliyatchiliklari yuqori. Xo'p, 20 ming dollar qolib o'ziga va xonaga taxminan tashkillash va seriya uchun taxminan 5 ming dollar o'sha xona bilan ikkalasiga ketsa 25 ming dollar normal navorot bilan boshlashga yetar ekan. To'g'ri, 25 ming dollar kichkina pul emas-ku, lekin shu narsa borki, o'rtoqlar, pulga qarab ishlaradi. To'g'ri. Lekin shu narsa borki, normal obyomda ish boshlamasangiz, hozirgi kunda shunga qarab daromad ham, ya'ni shu ishni 10 ming dollarga boshlasa, men o'ylashimcha, aytaylik 50 dollar daromad topadi. Agarda 20 mingga bo'lsa, 100 dollar kuniga daromad topish imkoniyati bo'ladi-da. Endi misol uchun 2 baravar bo'ladi. 200-400 dollar. Kuniga 300-400 dollar topsa 20 ming dollar desa 300-400 dollar kuniga topsa bo'ladi. Kuniga topsam chiqarib sotib tursam gap yo'q aka. Tashqi fasad plitkalari. Xo'p, Qobuljon aka, sizda o'rgatishda hech qanday muammo yo'q? Yo'q, muammo yo'q. Ashu ko'rsatib o'tgan hamma toshlarni o'rgata olamiz. Yangiliklarni ham hammasini o'rgatasiz. Chunki hozirgi kunda ulgimayapmiz.
Mana bir yıldan beri aytib kelyapmiz. Olganlar qolib olib ketganlar, boshqalar hozir mana 2 oy oldin 50 kvadrat qolib olib ketgan bo'lsa, hozir mana kelib yana 50 kvadrat qolib olib ketyapti. Chunki obrotni kuchaytiryapti. Chunki hozirgi kunda haqiqatan ana ko'rib turibdi, hamma bilib turibdi, trendga chiqib ketdi-da bu narsa. Rostdan shunaqa. Odamlarga qulay bo'lyapti. Rostdan ham shunaqada. Rost, mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, necha marta ko'rdinglar, ustida bo'ldinglar. Qulay-da odamlarga. Hayır. Agarda toshlardan buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, aloqaga chiqib ko'rasiz, bemalol o'rtoqlar, ehtiyojlar. Mana 500 kvadrat bir kuniga chiqarish quvvatiga ega deyshyapti korxonalari. Oldin Islom Jo'rayev, oldin odamlar 2 oy, 2,5 oy kutyapti-da bu toshlarni o'chirib kelishini. Chunki abyomni kuchaytirib yubordik, abyom kattalashtirib yubordik. Endi odamlar rosa kutsa 1 hafta yoki 7 kun, 6 kun kutyapti. Ha, hozir tezroq ancha tezroq bitdi. Ha, uch tez keladi chunki abyom o'ta katta bo'lib ketdi. Ishlab chiqaryapti. Mana ko'rdingiz, hamma sexlarni ko'rsatib kelyapman. Mana Andijonda Soyda bor sex, mana Jahon bozorida yo'lidagi seximiz. Soydagi seximizda kuniga 150 chiqsa, bu yerda mana hozirgi kunda 500. Namanganda bor sexim. Ha. Hozirgi kunda xudo xolasa juda katta yangiliklar ustida ishlaganman. I bütün Osiyoga yetkazib berish. Mana Qozog'istonga o'rnatdim, Bishkekka o'rnatdim. Buni ham kuzatib borsa, yaqin kunlarda uni ham reklamalarini uni ham tanishtirib o'tamiz. Bo'ldi. Xudo xolasa u yerlarga ham borib video qilamiz. 10 kun ichida, ha, Bishkekda nimamiz ham yuradi. Chunki Qozog'iston, Tojikistondan kelayotganlarga, Qozog'istondan kelayotganlarga Bishkek yaqinroq. Ha. 200 km ekan. Chunki Almatadan bizga yetib kelguncha, Qozog'istondan yetib kelguncha ancha yo'llar bosib kelyapti. Qiyinchilik tug'diryapti odamlarga. Qozog xalqiga, tojik xalqiga. Ha. Endi mana nimaga o'rnatdik? Bishkekka. Aha. U yerda ham juda katta avion bilan ishni boshlayapmiz. U yerda qoliblari ham chiqadi, toshlari ham mana Andijondagi sexim qanaqa bo'lsa, Bishkekdagi sexim ham xuddi shunaqa bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunday ko'rib bo'ladi. Tushunarli. Bo'lmasam bir ofisda ham bir ko'rsatib o'tsak aka, ha? Albatta. Va, mana assortiment ko'ryapsizlarmi? Bobojon akamizda. Bu bir taraf yarmi. Qoliblar o'rtoqlar, mana har biridan terib qo'yishibdi, qoyil. Va ikkinchi taraf bu so'nggi yangiliklar. So'nggi yangiliklar. Eng so'nggisi muramir. Mana shuni mana saqlab turishibdi ekan, qoyil. Bobojon aka, bu yerda, mana shu yerda aka sement yo'q deyapmiz. Sement yo'q unda. Sement yo'q. Bu marmar toshni krushkasidan. Haqiqiy, marmar. Xudo xolasi marmar. Shundan tayyorlanyapti ekan. Xo'p, bu narsa tayyor, faqat hozircha tan narxi aniq emas. Tan narxi aniq emas. Xudo xolasi tez kunda narxlarni ham qo'yib chiqaraman. Xudo xolasi chiqadi. Chiqadi. Xo'p, yangiliklarimiz paltarashka, ya'ni mana bu paltarashka deb nom olgan. Haqiqiy oblitsovshniy. Oblitsovshniy. Juda ko'p so'ralyapti-da, katta zdaniyalarga, mana odamlar so'ralyapti. Xuddi g'ishtdan, mana shunday oblitsovshniy g'ishtdan qurilganday bo'lib qoladi-da, shuning uchun. Xudo xolasa yana bitta eng katta yangiliklar ustida ishlayapman. Uni ham chiqaraman, 3D chiqaraman. 3D. 3D chiqadi, xudo xolasa. 3D chiqadi. Ya'ni sokullarga hozir 3 ta yangiligim bor, ular ham chiqib kelyapti. Aha. Ularni ham tez kunda beraman. Tez kunda berasiz. Men oldingi chiqishlarimda aytardim, yangiliklar ustida ishlayapman. Har safar aytardim. Tarkibida sement mahsuloti bo'lmagan deb aytib o'tganman. Oldindan reklama berib boraman. Aha. Kelajakdagi ishlarimni, kelajakdagi qilayotgan ishlarim ustida oldindan reklama beraman. Esingizda bo'lsa, 2 oy oldin mana shuni reklamamizni berganmiz. Aha. Ha, mana chiqdi. O'shanda aytgansiz, Gold Euro fasadni afzalligi. Ha. Doim yangilik borligi. Yangilik ustida i sifat ustida qattiq e'tibor beraman. Gap yo'q. Xo'p, endi bir narsani ham aytib o'tkazaylik. Misol uchun mana aytayapmiz, qoliblarni olib ish boshlasa, biznes qilsa bo'ladi. Daromadini kelgan odamga o'zim aniq tiniq qilib ko'rsatib, ko'rsatib ya'ni beraman. Nech kvadrat qolib olsa, shunga qarab qancha daromad topishi mumkin, shular haqida tushuncha beraman. Ana undan keyin o'ylab ko'rishib, xohlagan razmerlarida ish boshlashi mumkin deb aytyapsiz. Endi akajon, g'ishlarni
narxi nech pul mana shu g'ishlarimizda narxi nech pul kvadrat metrga g'ish sotib olaman deganlarga? 50 ming so'mdan 90 ming so'mgacha. 50 ming so'm. 50 mingdan boshlanib ketardi. 50 ming, 55 ming, 65 ming rangiga qarab narxlar o'zgarib boraveradi. Gap yo'q akajon. Ya'ni eng nima deydi? Sifatli yoki rangini ko'p qo'shilgan boshqa bo'lgan sari shunaqa bo'lib boradimi yoki mehnat ko'pligida jarayon ko'pligidami? Oq sement aralashayotganda narxlar ko'tarilib o'zgarib boraveradi. Oq sement lekin turish muddati bir xil. 50 ming so'm ham 95 ming so'mlikda ham chidash muddati, tur berish muddati bir xil. Ashu 20 yil sifat bir xil, faqat bir xil rangida farq bor. Jarayon og'irroq bo'lganligi uchun nima deydi? Oq sement narxi oshgan, qimmatroq bo'lganligi uchun 3,5 ming kilosi. Shuning uchun shunaqa farq bor. Shuning uchun qimmat. Tushunarli, gap yo'q. Xo'p, yana qanday tavsiyalaringizni berib qolardingiz bir yangi shu ishni boshlayman deganlarga? Ish boshlayman deganlar bizda sabab qidiradi, sabab so'raydi-da. Nima uchun mana shu biznes qilsam bo'ladi? Mana kelib o'rgansin bemalol mana qalablari bor. 15 ta turga yetdi. Hozir yana 3 ta nimamiz qoldi. 3 oz chiqqandan keyin 18 ta turga boradi. Qoliblarimiz turi, qoliblarimiz. Ha. Juda bir katta nimada ishladim. Yaqinda Sokolga chiqaryapman. Aha. O'ta bir boshqacha chiqadi u. Xudo xolsa uni ham yaqin tez kunlarda reklamasini beramiz. Ko'rgandan keyin uje chunki odamlarda bir xillik libo odamni doim bir xil narsaga qarab turishlik odamlarda zerikish paydo bo'ladi. Yangiliklar ko'paytirish kerak. Yangiliklar ko'paytirish kerak. Shu sohani mutaxassisi bo'lganimizdan, shu sohani ustida ishlayotganimdan men to'xtalib qolmayman. Chunki shuni ustida doim izlanaman, doim ishlayman. Bergan va'dalarim ustidan, chiqarayotgan reklamalarimda aytib o'taman, doim yangilik ustida ishlayapman deyman. Hammasini Xudo xolsa ustidan chiqaman. Gap yo'q akajon. Xudo xolsa qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'rtoqlar yoki g'ish kerak bo'lgan bo'lsa, shu ekranda telefon nomerlar chiqqan, o'sha nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Qobuljon aka, mayli akajon. Mayli, Islombek. Rahmat sizga ham kam bo'lmang. Gap yo'q.